بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته معلوم كي الله سبحانه وتعالى إنسان ذاتنا إيمان بلن إلم بلن يكسك درجة لرغة كترب قوية قرآن الكريم آيات لرغة أستعيذ بالله يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات صدق الله العظيم يعني sizlerden iman keltirgen hem de ilim ata etilgen kişilerini Allah yüksek derecelerge kotarur deyip merhamet kılgen. Bana şu ayette demek sizlerden imanı müstehkem ve ilim ata etilgen. Bunda albatta erkaklar bilan ayollar barobar nazarda tutilganini tushunib olishimiz mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham hadis shariflarda ilm talab qilish birday erkak va ayol musulmon va muslimaga farz qilinganini hadis shariflarda marhamat qilganlar. Ana shunday hadis shariflardan biri hammamizga ma'lum va mashhur talabul ilmi faridatun ala kulli muslim va muslima, ya'ni ilm talab qilishlik har bir musulmon va muslima ayolga farz ekanligini payg'ambar alayhissalom mana shu hadis sharifda demak marhamat qilganlar. İlim tam manada, İslam tam manada ilim dini. Şunun için dinimizde hem Müslüman er kişiye, Müslüman ayol kişiye ilim alış bir de lazım ekenliğini barçamız yaxşı anlayınız. Ululardan savol soralganda oğlum hem kızım farzandım var. Bittasını okutuşka imkanım var. Kanday maslahat birasız deyilgen savolga kızını okutken. Çünkü qizingni agar ilmli qilsang, jamiyatni ilmli qilgan bo'lasan degan javoblar aytilgan. Mana mustaqil yurtimizda diniy ilmlar rivojiga, insoniyatga naf keltiruvchi barcha ilmlar rivojiga keng imkoniyatlar ochilgan va ahli ilm turli yo'llar bilan o'zini yaratgan oldidagi, jamiyat oldidagi vazifalarini ado etib, ana shu ilmdan ko'pchilikni bahramand qilib kelyaptilar. Mana ana shunday ilm tarqatish, odamlarni ilmli, bilimli, ma'rifatli bo'lishlari yo'lida keyingi paytda demak o'sha internet sahifalari orqali ham katta xizmatlar amalga oshirilmoqda. Mana shu yo'lda birinchi bo'lib mustaqil O'zbekistonda ana shu media mahsulotlari orqali ilm tarqatishni yo'lga qo'ygan marhum shayx ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari edilar. Va ana shu Islom UZ portali qoshida bir qancha saytlar, jumladan mana 10 yillik demak to'yi nishonlanish arafasida turgan muslimat.uz sayti ham eng birinchi ayollarimizni ilmli, ma'rifatli bo'lishlari yo'lida xizmat qiluvchi demak eng birinchi ochilgan sayt hisoblanadi. Mana umr oqar daryo deganlaridek ana shu ilk faoliyat boshlagan kunlaridan buyog'iga 10 yil to'ldi. Va bu muslimat.uz sayti respublikamizdagi va atrof xorijiy mamlakatlardagi ko'pgina o'sha o'zbek zabon qanchadan qancha millatdoshlarimiz ham manfaat olmoqdalar. Bugungi kunda ayollarimizni ilmli, ma'rifatli, bilimli bo'lishlarida bu saytning nihoyatda ahamiyati o'ziga xos o'rniga, maqomiga demak ega. Ma'lumki, ayollarimiz o'zlarini qiziqtirgan, ayniqsa bu saytdagi fiqhiy savol-javoblar, bu saytdagi ayollarga taalluqli bo'lgan ibodat, muomalat masalalarida mana shu ko'pchilik katta manfaat olayotganini biz imom xatiblar xalq orasida tez-tez eshitib turamiz. Va albatta ayollarimizni bugungi kunda mana shu shar'iy bilimlar sohibasi bo'lishlik, ro'zg'or yuritish, o'sha kelinlarga nasihatlar, farzand tarbiyasi borasidagi daqiq nasihatlar, ayniqsa o'sha Qur'oni Karim oyatlari va hadis shariflar asosida ularga bir ma'naviy katta bir oziqa bo'layotgani hammamizni quvontiradi. Mana shu ayollarimizni holatini isloh qilish, oila ro'zg'orda bekalarimizni qanday sohiba bo'lishliklari, farzand tarbiyasida ayniqsa avvalgi murabbiy ona ekan, mana shu onalarimizga xos maslahatlar, ayniqsa o'sha oilada ayol kishini erini oldidagi
vazifalari, umuman jamiyatda ayol kishining tutgan o'rni haqida beqiyos ma'lumotlarni ushbu sayt berib bormoqda. Buni to'g'risini aytish kerak, mana imom xatiblarimiz yoki ahli ilmlarimiz jumalarda erkaklarga ko'pgina suhbatlar yetkazishadi. Joylarda, tadbirlarda ma'rifiy yoki bir ijtimoiy tadbirlarda yetkaziladi. Lekin ayollarimizga dinimiz ahkomlarini, shariat qoidalarini mukammal yetkazishda albatta hali ko'p qiladigan ishlarimiz bor. Alhamdulillah, respublikamizda ikkita ayol qizlar madrasasi faoliyat olib boradi, lekin bu mana shu 32 millionlik O'zbekiston xalqi uchun albatta yetarli darajada emasligi hammamizga yaxshi ma'lum. Shuning uchun mana shu yo'lda muslimot.uz sayti mana shu ayollarimizga, xotin-qizlarimizga mana shu oilada, uylarida agar shu saytga kirib o'zlarini qiziqtirgan savol-javoblar, o'zlarini qiziqtirgan ma'lumotlarni olishlarida juda katta ko'makchi bo'lib kelmoqda. Biz albatta muslimot.uz saytini 10 yilligini muborakbod etamiz. Ilohim Alloh subhanahu va taolo ularning faoliyatiga o'zi rivoji baraka bersin. Xazinai g'oyibidan ko'pdan-ko'p xayru barakalar bersin. Mana shu jamiyatimizda ayollarimizni ma'naviyati, ma'rifati, ilmli, bilimli bo'lishlari yo'lida xormay, tolmay mehnat qilishlarida yaratganning o'zi madadkor bo'lsin. Va albatta o'z navbatida aytib o'tishimiz kerak, mana shu saytning rahbari marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining farzandlari mana shu olgan yuksak bilimlari natijasida shu xalqimizni, ayollarimizni, xotin-qizlarimizni ma'rifati yo'lida olib borayotgan xayrli ishlarida yaratgan o'zi madadkor bo'lsin. Uzoq umr, sihat, salomatlik bersin. Parvardigor o'zi ko'pdan-ko'p xayrli ishlarda bu kishini sababchi bo'lishini yaratgan o'zi nasib aylasin. Biz yana bir bor bu saytda xizmat qilayotgan barcha xodimalarni, shariat xodimalarini astoydil g'ayrat qilib, mana shunday qilayotgan xayrli ishlarida charchamasdan el yurtimizga ko'p manfaatlar yetishida sababchi bo'lishlarini Alloh subhanahu va taolodan so'rab qolamiz. Mana shunday qutlug' sanalari muborak bo'lsin.